Ko'pchilik aytadi, shu videoni orqasidan gapiraverasan, o'zingni ham bunday ko'rsatgin, odamlar ko'rsin deb. Va nihoyat shu kun keldi, akalar, biz tanish berdik. Assalomu alaykum hammaga. Men shu kanalda adminman. Bizni Instagram profilimiz boshqa profildan nima farqi bor? Men sizlarga aniq bitta fakt aytaman, aka. Biz nima sotamiz? Koreyani o'zida muammo bo'lib turgan yig'ishtirilgan корейский тент va корейский koronalarni O'zbekistonda birinchi qo'limiz, aka. Mana sochib tashlaganmiz, turidan bor, aka. Hali ulgurganimiz yo'q, hali tayyorlaganimiz yo'q, sotuvga olib kelib, rasm pasm olganimiz yo'q, olib ketishyapti, akalar. Sifatlari zo'r, aka. Ho'p, aka, tez tez gapiraman, video juda uzun bo'lib ketyapti. Koreys tentlarimiz narxlarini aytib ketaman, aka, jahlinglar chiqmasligi uchun. Ho'p, koreys tentlarimiz, aka, 280 dollardan boshlanadi, hammasi рабочий bo'ladi, lekin sifati zo'r. Рабочий bo'lgani bilan 20 yilgacha xizmat qiladi, aka, bexijolat javob, qiziqishga so'rab ko'ring, aka. Keyingisi корейский koronalarimiz, aka. Bular 100 dollardan 130 dollargacha, ichi bagajli bo'ladi, aka, sifati zo'r, universal tent, tentsiz holatga tushib ketaveradi, O'zbekiston лабо ga tushadi hammasi. Keyingisi, aka, akkumulyator sandiq qalini 400 000 so'm, yupqasi 350 000 so'm, qimmat, zamonaviy qo'yilgan. Keyingisi bagajimiz, корейский bagajga birga bir yasalgan, sifati zo'r, qalin materialdan, 340 000 so'm. Keyingisi O'zbekiston yig'iladigan tentlarimiz, yig'ma tentlarimiz, aka, 2 million so'm, 2 million so'm. Ustida materiali ham bor, materiali shunaqangi bo'ladi, mana, aka, серый si bu, mana qorasi, ikki xili bor, sifatlari zo'r, xudo xohlasa, aka. Bunaqasi bor, 2 million 600 000 so'm bo'ladi, bunaqangi baquvvatroq materiallik, aka. Keyingisi, aka, pol rezinkalarimiz, Kia, Hyundai, Isuzu, Changa, hammasi, molni tagiga deysizmi, aka, turidan qilib beramiz, aloqaga chiqing. Оптом bo'lsa, bundan ham arzon qilib beramiz, 650 000 so'm. Оптом olganlarga bundan ham arzon qilib beramiz, akalar. O'zbekistonda ishlab chiqarganlar hammasini tagi serob, bemalol, lekin koreys tent, koreys koronalarimiz sanoqli keladi, ulgurib qo'yinglar. Salomat bo'linglar, albatta obuna bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Abdulatif bo'ldi, Labutent корейский kanal admini.